Assalomu alaykum, hurmatli ushbu leksiya tinglovchilari. Bugun otorinolaringologiyaning dolzarb muammolaridan bo'lgan o'tkir sinusitlar haqida o'z fikrlarimizni bildirmoqchimiz. Ushbu yo'nalishda asosiy savollardan sinusitlar epidemiologiyasi, sinusitlar etiologiyasi va patogenezi, sinusitlar klinikasi va diagnostikasi, shu bilan birgalikda o'tkir sinusitlarni konservativ va xirurgik davolashlar ahamiyatlidir. Sinusitlar kechishi bo'yicha o'tkir va surunkali bo'lishi mumkin. Sinusit burun yon bo'shliqlari shilliq qavatining nospesifik yallig'lanishi bo'lib, o'zining jadal rivojlanishi klinik belgilarining yaqqol namoyon bo'lishi bilan xarakterlanadi. Bugungi kunda lor stasionarlarida davolanadigan bemorlarning 25-28% sinusitlar tashkil qilmoqda. Ko'pincha yuqori jag' bo'shlig'i yallig'lanishi, gemoritlar uchraydi. Kamroq hollarda g'alursimon bo'shlig'ining yallig'lanishi, etmoiditlar, shu bilan birgalikda peshona bo'shlig'ining yallig'lanishi, frontitlar, asosiy bo'shlig'i yallig'lanishi, sfenoiditlar uchrab turmoqda. Bir necha bo'shliqlarni yallig'lanishi polisinusit deb aytiladi. Bir tomonlama bo'shliqlar yallig'langanda gemosinusitlar haqida fikr yuritamiz. Hamma bo'shliqlarni yallig'lanishini birga kelishi pansinusit atamasi bilan bog'liqdir. Kechishi bo'yicha o'tkir va surunkali sinusitlar tafovut qilinadi. Kelib chiqishini inobatga olganimizda bular rinogen, odontogen, nozokomial va zamburug'li sinusitlar farqlanadi. Sinusit etiologiyasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, kasallik asosida burun va burun yon bo'shliqlarining shilliq qavatini himoya funksiyasini pasayishi, mahalliy va umumiy immunitetni susayishi yotadi. Infeksiyani bo'shlikka o'tish yo'llari, birinchi bu tabiiy yo'llar orqali, ya'ni rinogen o'tishi mumkin. Ikkinchi gematogen yoki limfogen yo'llar orqali infeksiya o'tadi. Bu aksariyat hollarda difteriya, skarlatina, qizamiq bilan va boshqa infeksion kasalliklar bilan kasallangan bemorlarda ko'proq uchraydi. Yuqori jag'ning yallig'lanish o'chog'i bo'lib, bo'shliqning pastki devoriga yaqin joylashgan tishlar bo'lishi mumkin. Bunday hollarda odontogen gemoritlar kelib chiqadi. Bakterial florani uchrashi bo'yicha ko'proq streptokokk pnevmoniyasi, hemophilus influenciae, Moraxella catarrhalis, Staphylococcus aureus, gemolitik streptokokklar, ichak tayoqchasi, kamroq hollarda esa anaeroblar, ko'pincha aralash infeksiyalar bugungi kunda zamburug'lar va viruslarni ham o'rni balanddir. Sinusitning patogenezida burun ichki strukturalarini anatomik normadan o'zgarishi, burun yon bo'shliqlarining aeratsiya va drenaj funksiyasini buzilishi sharoit yaratadi. Bo'shliq ichidagi kislorodning porsiyasi bosimining pasayishi tufayli bo'shliqning ventilyatsiya va mukosilyar clearance funksiyalari buziladi. Bularning hammasi mikrobli flora rivojlanishiga sabab bo'ladi. Bo'shliqdagi shilliq qavat namlanadi, shadi, shilliq qavatining qalinligi oshishi, u bo'shliqni to'liq egallashi mumkin. Shilliq qavatning shishi tabiiy yo'llarning ventilyatsion drenaj funksiyalarining buzilishi, ya'ni uning bitishiga olib keladi. Shilliq qavatdagi yallig'lanish jarayoni periostal qavatga, og'ir hollarda esa suyakka o'tishi mumkin. Periostit rivojlanadi. Bu esa kasallikning surunkali turiga o'tishiga sabab bo'ladi. Preobrazhensky bo'yicha sinusitlarning tasnifida
etibor bersangiz, iqtisodning turi bo'yicha kataral, sirozli, yiringli shakllari tafovut qilingan. Proliferatsiya bo'yicha, ya'ni hosilalar bo'yicha devorli giperplastik, polipoz va kistozli turlari qayd etilgan. Alternativ turlari bo'yicha xolesteatomali, kaziozli, nekrotik, atrofik o'zgarishlar bilan namoyon bo'lishi mumkin. Aralash turi yiringli polipoz, sirozli kataral va boshqa turlarining birga ketishi bilan kuzatiladi. O'tkir sinusitning klinikasida bemorning umumiy ahvoli og'irligi, unday bemorlarda bosh og'rishi, tana haroratining ko'tarilishi, umumiy holsizlik, darmonsizlik, ishtaha pastligi yoki uning yo'qligi asosiy mezonlardandir. O'tkir sinusitda kataral, sirozli, yiringli turlari farqlanishi mumkin. Nafas olish qiyinlashadi, bir yoki ikki tomonlama burundan yiringli ajralma keladi, hid sezish buziladi. Bosh og'rig'i zararlangan bo'shliqqa qarab boshning har xil qismlarida kuzatilishi mumkin. Tana harorati ko'tariladi, subfebril yoki febril ko'rsatkichlar ko'rinishi mumkin. Umumiy holsizlik namoyon bo'ladi. Qonda yallig'lanish reaksiyasi, formulaning chapga silinishi, leukocitoz, neutrofillik, soyi ko'tarilishi kuzatiladi. Rinoskopiyada shilliq qavat shishgan, yiringli ajralmalar borligi, o'ziga xos rentgenografik o'zgarishlar namoyon bo'ladi. Ushbu slaydda sinusitning rasmi keltirilgan bo'lib, o'ngda polipozli, chapda yiringli turi ko'rsatilgan. O'rta burun yo'lida poliplar o'ng tomondan kuzatilsa, chap o'rta burun yo'lida yiringli o'rta va pastki chig'onoqlar sohasidagi shish va qizarish namoyish etilyapti. Ushbu rentgenogrammada A rasmida norma me'yor keltirilgan bo'lsa, soyalanishlar kuzatilmagan bo'lsa, B rasmda esa chap tomonlama yiringli gemisinusit, ya'ni bo'shliqlar sohasida gommagin soyalar kuzatilmoqda. V rasmda esa o'ng tomonlama yuqoriroq bo'shlig'ida suyuqlik sathi, burun tusi kishayishi, o'ng tomonda pastki va o'rta chig'onoqlar gipertrofiyasi, chap tomonda pastki chig'onoq gipertrofiyasi kuzatiladi. Gaymoritlarning davolashda punksiya yo'li bilan davolash, shu bilan birgalikda punksiyasiz davolash usullari mavjuddir. Ushbu slaydda yuqoriroq bo'shlig'ining punksiyasi keltirilgan. Burun bo'shlig'i silliq qavati shilliq qavatda yaxshi suriladigan mahalliy anestetiklar bilan ishlangandan keyin, ya'ni og'risizlantirish natijasida Igla Kulikovskiy bilan burun bo'shlig'ining pastki chig'onog'ini oldingi erkak qismidan 1-1.5 sm qoldirilib, iglaning yo'nalishi ko'z olmasining tashqi burchagiga qaratilgan holda punksiya qilinadi. Mahalliy og'risizlantirish uchun lidokain, dikain, sokain, ultrakain preparatlari qo'llanilishi mumkin. Bu usul yondosh bo'shliqni yiringini evakuatsiya qilishda, uni drenajlashda, diagnoz qo'yish va davolashda katta ahamiyatlidir. Bu punksiyalarning natijasida asoratlar kelib chiqishi mumkin.
boşluğunun aldığı divarı safhasında yumuşak tokumalar ve eritmeler natoru bacarılgende yuvarlışı. Ya ki kus funksiyası ütkazılgende funksiyon ilgili boşluğunun yukarı divarıdan orbitaya kırıp gitişi. Miye ve yürek kan tamırları da hava kitip kalışı neticesi de hava embaliyaları kızartılışı mümkün. Uşbu slaytta un tamallama utkirgenli frontitinin renginogrammas kiltirilgen bulup un tamandan gammagin soyalanış kızartıladı. Bir asımda ise şu bimorinin pişana boşluğu kompüter tomografiyası da boşluk sohasıdaki strukturanın, kurunuşunun uzgarılışı, yani soyalanışlar kızartıladı. Divarlar bütünlüğü namoyiş etilgen. Peşona boşluğunun çukurluğunu ham onobatga olish şart. Ushbu rasmda tripana punksiya keltirilgan bo'lib, uning bajarilish texnologiyalari namoyish etilgan. O'tkir va surunkali sinusillarning davolashda bo'shliqdagi yiringli uchoqning eliminatsiyasi, tabiiy yo'llarni o'tkazuvchanligini tiklash, shu bilan birgalikda shilliq qavat fokasiliar apparatini funksiyasini normallashtirish maqsadga muvofiqdir. Keltirilgan slaydda sinus kateter yamik namoyish etilgan. Bu funksiyasiz davolashda yaxshi natijalar bermoqda. Birinchidan funksiya qilganda kam bo'lsa ham, avoylash yo'li bilan o'tkazilsa ham, suyak to'qima strukturasi jarohatlanadi. Natijada bu yerda chandiq bitmalar hosil bo'lishi, ba'zi hollarda mikroaskemiyatlar kelib chiqishi mumkin. Shu sababli funksiyasiz davolash usullarida proiz usuli bilan yuvish, sinus kateter yamikdan foydalanish yaxshi samara beradi. Davolashda mahalliy qon tomirini toraytiruvchi dorilar bilan birgalikda tabiiy yo'llarni ochish, bo'shliqni drenajlash yaxshi natijalarga erishishda qo'l keladi. Bo'shliqni yuvishda yuqorida aytilgandek funksiyasiz usullardan proiz usulida yuvish, sinus katetrdan foydalanish bugungi kunda juda qo'l kelmoqda. Keng spektrli antibiotiklar yordamida tizimli antibakterial terapiya o'tkazish, immunokorreksiya, ya'ni polioksidoni, dirinat va boshqalardan keng ko'lamda qo'llash bugungi kunda yaxshi natija bermoqda. Antigistamin kerak bo'lsa, agar analgetiklar yallig'lanishga qarshi dori vositalarini qo'llaymiz. Fizioterapevtik davolardan UVC, UFO, lazer, ba'zi hollarda mikroto'lqinli terapiyalar o'tkazamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.